Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Mana xudo xolisi, sizlar uchun musaffo osmondan qop-qora asfaltli o'rtasida 15 soti, pashti 14 ta xona, 2 talab kuxna, 2 talab sanuzel xona. To'rburchi uchchala tarafi ham ko'cha, oldi ham, yoni ham, u yoq tarafi ham ko'cha joydan zo'r mahalla ekan. Olib qolinglar, narxi ham arzon. 14 xona 15 sotini 72 ming startivi narx. Prosta pul rasa zaril zo'r. Xo'ja Qo'rg'on mahallasida joylashgan. Adresi hammasini aytaman, yuringlar. Aytvacha bonusga tashib ketadilar. Yuringchi janob operator, mana qaraylik kattaligini 15 soti joy. Juda katta hovli, zo'r. Bayiski hovlilar deyman-u. Kirinchi janob operatorimiz bizani kichik tashqari turib turamiz. Mana qaranglar. To'rt burchak ko'p katta hovli. Galubiy yel archalari bilan 2 etaj, 2ta sanuzelxona, 2ta oshxona, yana bir 14 ta xonalari bilan. Orqa tarafda letniy kuxnalari. U yo taraf ham ko'cha, bu yoq ham ko'cha, oldi ham ko'cha. Olib qolinglar. Qaranglar, yozgi oshxonalari orqa tarafda ham hovlisi bor. Yuringlar, ichkarilarini ko'rsatamiz. Remontlari hammasi yaxshi. 15 ta xona, drujna 3ta 4ta IQ kelib bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Narxi ham qaranglar, 72 ming startivi narx, yana savdolashsanglar ham bo'ladi. Bo'lib oy-moy aliment to'laganda to'lasa bo'ladimi desanglar, gaplashib ko'ringlar pastdagi nomerlar. Bu yerda 2ta hali remont bo'lmagan xonasi. Bu yerlari qolganda hamma yo remont. Mana bu yerda vabshe katta banketni zal. Oxirida ko'rsatayimmi bo'ldi, hozir ko'rsatamiz. Obunachilarni ichida kamin pechkalarim bilan yuringchi operator. Qaranglar. Kattaligini pechkalar yonib turibdi. Gaz, svet, suv, kadastr hamma narsa bor. Bu yerdan xot bor ekan, 2-chi etaj sanuzel xonaga hozir yopiq nari yoqda aylantiraman. Mana qilichlar ham bor. Okam aytibdilar, kim olsa mana shu qilichlarni bonusga tashib ketaman deyaptilar. Nanay, nanay. Oruje 248-chi statya deydi. Suvenirni olib qolinglar. Bu birinchi xona. Razmeri 6 metrga 8 metrli, pastdi 8 metrli xona. Yana 5-10 santimetrga adasam bir pastda boshlamanglar. Yuringlarchi, 2-chi etajdan boshlaymiz. Janob operator. Nanay. Operatorimiz baraka topsin. Ammo konditsioner, devorga o'rnatilgan narsalar hammasini tashib ketamiz deyaptilar. Qaranglar, taxtalar qilingan, zo'r. Center joyda. Aytaman adresiga aytaman. O anu Pavlillagacha tashib ketaman deyaptilar. Mana bu yerda addenni xonamiz. Operator kirinchi. Mana qaranglar, bir 4.5 metrga 3.5 metr 3.30 lar bor. Kattagina mana. Olib qolinglar. Gaz, svet, suv hamma narsasi bor. Ishlab turgan joy. Yuringlarchi. Bismillahir rohmanir rohim. Oyoq kiyim yechamiz. Mana bu yerda pastdi 8 metrdan oshiq bir 3.30 3.40 lik joy. Balandligi ham balangina. Olib qolinglar. 14 ta oshiq xona mana. Qarang kattaligi bu yerda ham addan. Yuringlar, bu boshlanishi. Mana bu yerdan to'g'ri kalidor, kalidordan xonalar. Mana orqa hovlisi. Boya orqasida hovli bor dedim-ku mana. Orqa hovli. Bu yer oldi hovli. Mana bu yerda spalni. Yerda 4 metrga 380lik xonalar. Zo'r, yoqdi. Kim tanidi? Yoningiz jannatda bo'lsin. Doda, zo'r inson bo'lganlar. Mana, yerda bo'tam
4 metrga 380lik xona. I yana bu yerdan zo'r balkonga chiqiladi operator. Bitta shunda ovoras. Chiqib ketmanglar oyoq kiyimsiz. Zo'r qaranglar. Olib qolinglar. Masjid qaranglar, masjidda ro'parasida masjid yaqin. Ko'ryapti masjid. Ana. Shunda oldinglarda azon ovozi eshitilib turadi. Yana bor bu boshlanishi. Bu yerda pastda boyiga zinadan chiqiladi, sanuzelxona yuringlar bir ko'rsatamiz bu yerda. Bu yerdan boyiga xonaga chiqiladi. Bu yerda katta sanuzel xonaga mo'jallab xona qilib qo'yganlar, hozir endi idish tovoqlar turibdi. Ketdi operator, hali joy ko'p, hali yarimini ko'rsatdik, oxirigacha ko'ringlar. Toshkent viloyati, Bo'ke tumani. Xo'jobod mahallasida joylashgan 15 sotili 14 ta xona, 2 ta sanuzel, 2 ta oshxonalari bilan 2 etajli joyi savdoga qo'yilyapti. Olib qolinglar. Yuringchi operator. Zo'r mamlari ham mana qaranglar, kenggina. Yoqdi, zo'r. Hovli butun burushchatga bo'lgan. Ammo archalarni o'zi palon sum turadi. Yuringlar, pastlarini bir ko'rsatamiz. Issiq suv bor ekan, sovuq suvlari bor ekan. Bismillahir rohmanir rohim. Mana qaranglar, remontlari zo'r. Shinamgina. Pastni 4 metrga, pastni 5 metrlik xona. Hozir qolganidan ko'rsatamiz. Eshingni yopib olinglar, nimagaki issiqlikka tejash kerak. Bu yerda oddiy noshxonasi. Ham konditsionerlargacha tashib ketaman deyapti. Narxini eshitasizlar, 72 ming olib qolinglar. Tez ko'rishinglar dang. Pastdagi nomerga aloqaga chiqinglar. Uy joyingizni sotmoqchimisizlar? Tez tepadagi nomerga aloqaga chiqsanglar, to'g'ri tushuninglar. Reklama qilib beruvchilar juda ko'p. Nu effekt qilib beruvchilar kamayib ketyapti. Bu effekt, hamma narsa effekti. Bizning kanalga kirib bir telefon qilib ko'ringlar. Uje 99% sotilib bo'lgan. Mana spanni bo'tam. Pastdagi 4 metrga 370 xonalar. Balandligi mana. Yerda standart 280. Bu yerda oddiy sanuzel xonasi kattagina. Aristolda qo'yilgan issiq suv, sovuq suv, hamma sharoitlar bor. Vanna xona mana. Pechkalar, kafellar qilingan. Olib qolinglar, bu yerdan ham oddiy xod bor. Zo'r, obchi 14 ta xonasi bor ekan. Narxini aytdim. Toshkent viloyati Bo'ke tumanida joylashgan, mana Toshkentdan men hisobladik, 68-70 km chiqdi. Qo'yliq bozordan bor narsa, haqiqat. 15 sotili joy. Olib qolinglar, baraka qilinglar. Balkim maminchasini beraman, maminisini 3-4 oyda beraman desanglar ham gaplashsanglar bo'ladi. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Yoqqan bo'lsa ko'rsatayotgan uylarimizni, o'rta kashlarsiz, maklerlarsiz, sizlarga qilgan obzorlarimiz yoqqan bo'lsa bitta kommentariyani yozib, like bosib, Telegramingizdagi bor kontaktlarda tarqatib qo'ysanglar, tezroq 100 mingta bo'lsak, zo'r-zo'r xalqimizga foydasi tegadigan yangiliklar qilamiz. O'zingiz ehtiyot qiling, sog' bo'ling. Jigarlarim, sog' bo'linglar.